Klasterler, qishloq xo'jaligi innovatsion g'oyalar va tejamkor texnologiyalarni joriy qilish orqali sohada iqtisodiy samaradorlikni ta'minlayapti. Bahor faslining ayni shu kunlari qishloq xo'jaligi va klasterlar uchun muhim palla. Urug'ni yerga qadab, chigit unib chiqqan joylarda dastlabki ishlovni boshlaydigan, yerda kerakli agrotexnik tadbirlarni o'tkazadigan vaqt. Farg'onadagi muxbirimiz viloyatdagi klasterlarning shu kunlardagi faoliyati bilan tanishdi. Toshloq tumanidagi obod qishloq fermer xo'jaligi dala maydonlari bugun oxirgi konturlarda yerga chigit qadash ishlari yakuniga yetkazilyapti. Sababi tumandagi Expo Color Print Tex paxta to'qimachilik klasteri hamda tumandagi fermer xo'jaliklari o'rtasida tuzilgan future shartnomalari samarasi o'laroq mazkur agrotexnik tadbir qisqa fursatlarda va yuqori sifatda uddalanyapti. O'tgan yili 37 sentlardan hosil olgan bo'lsak, mana bu yil xudo xolasa 47 sentlargacha hosil olib qo'shimcha 5000 7000 tonna paxta tolasini yetishtirmoqchimiz. Toshloqda esa Expo Color Print Tex klasteri tomonidan 2020 yil hosili uchun 142 ta fermer xo'jaligi bilan 5120 gektar paxta maydonida 15950 tonna paxta xomashyosi yetishtirish bo'yicha kontraktatsiya shartnomalari tuzilgan. Paxta to'qimachilik klasteri rahbarining ta'kidlashicha, joriy yildan boshlab 4 ta yirik loyiha amalga oshiriladi va ularning qiymati 8 million dollarga teng. Turkiyaning Rush kompaniyasi bilan hamkorlikda joriy yil to'qimachilik sexi foydalanishga topshiriladi. Hamda kelgusi yilda bo'yoqlash va tikuvchilik faoliyati ham boshlanadi. Kelajakda esa yog' moyi ishlab chiqarish uchastkasi bunyod etilishi maqsad qilib olingan. Men o'zim oldimga katta maqsad qilib qo'yib olganman. 2021 yilda Toshloq tumanida yetishtirilgan paxtani to'liqligicha tayyor mahsulot holatda yagona o'zbek brendi ostida rivojlangan mamlakatlarga dunyo bozoriga tayyor mahsulot holatda yetkazib berish. Chunki davlatimiz rahbari tashabbusi bilan yurtimizda e'lon qilingan koronavirus pandemiyasining iqtisodiyot tarmoqlariga salbiy ta'sirini yumshatish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni hamda aynan klaster xo'jaliklariga berilayotgan boshqa imtiyoz va yengilliklar farg'onalik tadbirkor va yer egalari tomonidan ana shunday ko'tarinkilik bilan kutib olinmoqda. Mazkur dala maydonlari esa Buvayda tumanida joylashgan. Joriy yildan boshlab Real Translogistik paxta to'qimachilik klasteri tumandagi barcha fermer xo'jalik korxonalari bilan shartnomalar tuzdi hamda ularni yetarli miqdordagi ta'minotni uddalashga kirishdi. Azotli, fosforli hamda kaliyli minerallar yetarli proporsiyalarda qo'shilib dalaga olib kirilyapti. O'tgan yilgi 38 sentimizga bu yilga o'zimiz va'da berganimizdek muhtaram prezidentimizga 10 foiz qo'shib 48 sentr xudo xolasa paxta hosilini beramiz. Xolasa bunga biz hamma klasterlarimiz o'zimiz bu Farg'ona viloyatida va'da beramiz. Faqat ishlash kerak. Ayniqsa davlatimiz rahbari farmoni bilan paxta yetishtirishda davlat buyurtmasining olib tashlangani fermerlar faoliyatini yanada kuchaytirib yubordi deyishmoqda farg'onalik dehqonlar. Darhaqiqat, ertangi kun dasturxonimiz naqadar to'kis bo'lishi, qishloqda tadbirkorlikning asosiy subyekti sanalgan fermer xo'jaliklari, ularning rahbarlari azmu shijoatiga bog'liq. Ayni chog'da bugun daladagi yumushlarning yana bir muhim bo'lagi sanalgan g'allachilik tarmog'i ham doimiy diqqat markazida turibdi. Hozirda dehqonlar bo'qoqlash davriga kelib qolgan g'alla maydonlarini bargidan oziqlantirish, zang va xasva singari kasalliklarga qarshi kurashish choralarini olib borishyapti. Bizga biriktirilgan 24 ta fermer xo'jaliklari o'tgangi 19 yilda 50 sentlardan bug'doy olingan bo'lsa, 2020 g'allasida 75-80 sentlardan kam bo'lmagan hosildorlik olish oldimizga qo'ygan maqsadimiz bor, shuni yetishtiramiz. Buvayda tumanidagi mazkur g'allazorlarda esa ular tagiga minerallar kiritishdek agrotexnik tadbiri olib borilmoqda. G'allakorlarning ham ertangi kundan ko'ngillari to'q. Har yilgidan baland xirmon ko'tarishga intilishlari kuchli. Prezidentimiz qayd etgandek, bugungi sinovli kunlarda biron bir tadbirkorlik subyekti, biron bir yer egasi davlat tomonidan o'z holiga tashlab qo'yilmaydi. Shunday kezda farg'onalik tadbirkor va fermerlar yer egalarining hosiliga hosil qo'shish, bu bilan el dasturxonini to'ldirish va turmush farovonligini oshirish to'g'risidagi xitoblarini xalqimiz murojaati, boshqa hamkasblariga chaqirig'i deb qabul qilishga to'la haqlimiz albatta.